Assalomu alaykum, hurmatli muxlis. Siz bilan o'zgacha mavzudan anglaganingizdek, siz sevgan va siz hamisha qadrlagan kanal Turfa olam. Bugungi roligimiz orqali siz fransuz oshxonasiga qurbaqa go'shtining qachon kirib kelgani haqidagi, aniqrog'i fransuzlarni qachondan boshlab qurbaqa go'shti iste'mol qilish to'g'risidagi bir-biridan haqiqatdan antika ma'lumotlarni tomosha qilishingiz mumkin. Marhamat. Tarixiy manbalarga asoslangan holda shuni aniq aytish mumkinki, qurbaqa go'shtidan taom tayyorlashni birinchi bo'lib qadimgi xitoyliklar boshlab berishgan. Biroq, uni ommaviy ravishda chiroyli qilib o'zining taomnomasiga yaxshi bilsangiz kerak, fransuzlar kiritishgan. Endi har doimgidek faktlarga yuzlanamiz. Tarixda 1337-yildan to 1453-yilgacha Angliya qirolligi va Fransiya o'rtasida bo'lib o'tgan urush 100 yillik urush nomini olgan, buni bilasiz. Aynan o'sha urush paytida fransuz qo'shinidagi askarlar ochlikka bardosh qila olmagach, qurbaqa go'shtini iste'mol qilishni boshladilar. Urushdan yengilgan angliyaliklar esa xuddi shu voqeadan so'ng fransuzlarga butun dunyoga ma'lum bo'lgan qurbaqachilar laqabini qo'yishadi. 1846-yilning 28-oktyabr kuni Fransiyaning Villeneuve-Loubet kommunasida tavallud topgan professional oshpaz August Escoffier esa 1890-yilda, buni eslab qoling, Londondagi mashhur Savoy mehmonxonasida bosh oshpaz bo'lib ishlab yurgan paytlarda qurbaqa go'shtini, tasavvur qiling, ingliz taomnomasiga kiritishga muvaffaq bo'ladi. Shu bilan qurbaqa go'shtidan tansiq taom sifatida foydalanish butun Yevropa mamlakatlariga keng yoyiladi. 1870-yilning 5-dekabr kuni bu olamni tark etgan fransuz yozuvchisi Aleksandr Duma o'zining asarlaridan birida 19-asrning boshida qurbaqadan tayyorlangan taomlarning butun Fransiyada eng qimmat narxda sotilishi haqida, shuningdek, qurbaqa ovlab, sotib bo'yib ketgan Olivernlik Simon ismli kishi to'g'risida juda qimmatli ma'lumotlarni qoldirgan. Mana shunday hayron qoldiradigan faktlardan yana biri. 1814-yilda Rossiya imperatori Aleksandr 1-ning sharafiga uyushtirilgan bazmda Fransiyaning tashqi ishlar vaziri sanalgan Sharl Talleyrand dasturxonga o'sha paytdagi bosh oshpaz Marie Antoine Karemga qurbaqa go'shtidan tayyorlangan taom tortishni buyurgan va uning buyrug'i so'zsiz bajarilgan. Eng qizig'i shuki, Aleksandr 1 ona vataniga Rossiyaga qaytishi bilan saroy oshpazini chaqirib, unga Fransiyada yoqib qolgan qurbaqali ovqat tayyorlash uslubini o'rganib qo'yishni maslahat bergan. Shu orqali fransuzlarning qurbaqalari Rossiya imperiyasiga ham kirib kelgan va o'z navbatida bir vaqtlar poytaxt restoranlarida eng qimmat taomlar ro'yxatida bo'lgan. Endi mavzuni eng kulgili joyga yetib keldik. 1977-yildan Fransiya hukumati ularning taomnomasida bo'lgan qurbaqa go'shtidan tayyorlanadigan ovqatning asosini tashkil qiluvchi ko'l baqasini ovlashni qat'iy chegaralab qo'yadi. Ya'ni, o'sha ko'l baqalarini yilning faqat hukumat ruxsat bergan oylaridagina ovlash mumkin bo'ladi. Fransiyada diqqat qiling, ko'l baqalari qirilib ketayotgan jonivorlar ro'yxatiga kiritilgan. Hammasidan ham qiziqarli tomoni shundaki, bugungi kunda Fransiyaga qurbaqalarni asosan Indoneziya yetkazib berarkan. Qurbaqa go'shti faqat fransuz oshxonasida emas, hozirda dunyoning boshqa mamlakatlarida ham keng va ommaviy ravishda tarqalgan. Ular qatoriga shimoli g'arbiy Gretsiya, Portugaliya, Italiya, Ispaniya va Amerikaning Luiziana, shuningdek, Yangi Orlean shtatlarini kiritish mumkin. Shu o'rinda qisqa latifaylar roligimizga xotima yasashni joiz topdik. Ayol bilan erkak restoranda qurbaqa go'shtidan bo'lgan taomni qizil burgundiya vinosi bilan tatib ko'ribdi. Tushlik nihoyasiga yetganda birinchi bo'lib ayol gap boshlab erkakka: "Balkim shu yerdan chiqib to'g'ri senikiga borarmiz. Bugun mening erim uyda edi", debdi. Shunda uni ro'parasida o'tirgan erkak haliga ayolga qarab: "Yana mas bo'lding jonginam, axir sening ering menman-ku", degan ekan. Umid qilamizki, mavzu siz uchun qiziqarli ma'lumotlarga to'la bo'ldi. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan ma'lumotlar hali oldinda.